Dunyoda shunday bebaho xazina borki, u juda qimmat tursa ham, ammo bepul tarqatiladi. Uning nomi mehr deya ataladi. Chindan ham. Assalomu alaykum. Aynan bugun bir-biriga mehr ulashni niyat qilgan va albatta ana shunday tuyg'u qalbida mujassam bo'lgan barcha azizlarimizga assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Kunlarda yelib yugurib, kimgadir yaxshilik qilishni istagan va kunlarni mazmunli o'tkazishni xohlagan qadrdonlarimiz, kuningiz xayrli bo'lsin. Albatta, aynan mazmunli o'tkazishni niyat qilgan azizlarimiz allaqachon bizning kanalga sozlanishgan, chunki gap chiqdi dasturida sizning orangizdagi gaplar bo'ladi va imkon qadar o'sha bir soat davomida unga yechim izlashga harakat qilamiz va shuni unutmang, eng muhim yechim bu sizning o'zingiz bo'ladi. Rustambek, sizga bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Marhamat. Keyingi paytlarda odamlar orasida, mana el orasida yuramiz, juda ham ko'p gaplar eshityapman va bunga guvoh ham bo'lyapman. Negadir oradan, o'sha odamlar orasidan, hatto yaqinlar orasidan mehr oqibat ko'tarildi deyishyapti. Bunga guvoh ham bo'lyapman. Va bu nafaqat sizga, balki bizni kuzatib turgan qadrdonlarimizga ham, xususan bizga ham tanish bo'lgan, biz ham guvoh bo'layotgan masala, aynan mehr masalasiga bo'lgan e'tibor, ya'ni uning kamayib ketayotganligi, mehr ko'tarilayotganligi bot-bot takrorlanyapti insonlar orasida va biz shu maqsadda ham gap chiqdi talk show'sining bu galgi mavzusini mana shu masalaga bag'ishlashga qaror qildik. Demak, bugungi mavzuyimizga diqqat qilasiz. Mehr sotiladimi? Aynan, kattalar orasida bu narsaga ko'proq e'tibor qaratilyapti, ya'ni aynan farzandlar orasida, ota va bola o'rtasida mehrning birozgina ko'tarilayotganligiga ko'pgina kuzatuvchilarimiz, ko'pgina teletomoshabinlarimizdan ham fikr va mulohazalar kelib qo'shildi. Aynan, achinarlisi ham shunda Rustambek, nafaqat o'sha begonalar orasida, balki yaqinlar orasida mehrning ko'tarilishi bu mening uchun fojia, chunki aynan o'sha og'ayningga suyanasan, masalan, yaxshi yomon kuningda, aynan ular o'rtasida mehr bo'lmasa, yashashning nima ma'nosi bordi? Keling, bugun studiyamizga vaqtini ayamasdan kelgan ekspertlarimizga yuzlansak va ular ham o'z hikoyalari bilan bugun kelishgan. Xayrulla akaga yuzlanmoqchiman. Aynan, mana shu mavzuga aloqador bo'lgan dastlabki fikr va mulohazalarni eshitishga tayyorman. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush keldik. Xayrulla aka, mavzuyimizga aloqador bo'lgan sizda kichik bir hikoya bor. Marhamat, mikrofonimiz. Xush kelibsiz avvalambor. Sizningcha ham mehr oqibat ko'tarilyaptimi oradan? Mehr ko'p ko'rguzdim, ammo mehribon etopmadim. Jon basay qildim, fido oromi joni etopmadim. G'am birla jonimga yetdim, g'amga sore ko'rmadim. Hajr ila dil xasta bo'ldim, diliston etopmadim. Avvalambor mehr oqibat to'g'risida gapirsak, juda ham gap ko'p. Chunki har bir mehr oqibat bor ekanki, bu bizni hayotimizda bo'lib o'tadigan voqealar desak yanglishmagan bo'lamiz. Ota-ona farzandini baxtini ko'zlaydi, kamolini ko'zlaydi. Bolalarimga yaxshi joylardan ato qilsin, uvali juvali bo'lsin, yaxshi kasb hunarni egasi bo'lsin deb qo'lini duoga ochadi. Albatta, o'zbekni duosi ijobat bo'ladi. Biz buni tajribadan bilamiz. Yaqinda shunday bir voqeaga duch keldimki, meni bir yaqinim bir xastalik bilan kasalxonada yotgan edi. Ko'rgani bordim. Endi unda chiqayotgan gaplar, uni og'zidan chiqayotgan gaplar farzandlari unga qaramay qo'yganligi. Bugungi kunda bizni jannat makon yurtimizni, shunday bir o'lkamizni qarangki, farovon bo'lib turgan har bitta so'zlarni aytishimiz mumkin. Endi bu bolalarni ota-onaga bo'lgan munosabati qanaqa ekanligini ham aytib o'tishimiz mumkin. Albatta. Qaramay qo'ygan. U inson aytadiki, nahotki deydi, farzandimga shunchalik tarbiya berolmaganmikinman, nega menga bular qaramay qo'ydi degan so'zlar bilan ko'z yoshi qildi. Endi bolalarni qarangki, bugungi kunda haqiqatdan ham hirsu havasga berilib, dunyo ishlariga oralashib yurgan insonlarimiz juda ham ko'p. Farzandlarimiz orasida topamiz, lekin hamma emas. Mana endi qarangki, bu insonni har bitta so'zlardan, ko'zlardan chiqayotgan bu yoshlarni ko'rib o'zim ham juda hayron qoldim. Nahotki farzandlarimiz bugungi kunda ota-onaga nisbatan shu qadar oqibatda bo'lsa. Endi bilmadim, lekin mana shu ota vafotidan keyin bu farzandlarni u yerda azda tutishlari, dod faryod chekishlari, men ularga shunday bir so'zni aytgim keldiki, nahotki kasal bo'lib xastalik paytida o'sha kasalxonada yotganda bir dori darmonidan yoki boshqa narsadan xabar olmagan inson bugun mana endi dod faryod qilib tepasida azob
chekib o'tirishibdi. Yo'q, men o'ylaymanki, bugungi kunda bizning hayotimiz yana ham yaxshi, farzandlarimiz yana ham yaxshi bo'lishlarini biz istab qolamiz. Lekin bunday mehr oqibatdan yiroqda bo'lgan odamlarga men bir salbiy qaragan bo'lardim. Rahmat sizga, mana so'zlarni eshitdik, hurmatli muxlislarimiz. Mobodo sizning yoringizda ham mana shunday muammolar bo'ladigan bo'lsa, Telegram manzillari ko'rsatilgan ekraningizda bemalol bizga SMS yo'llashingiz mumkin. Rustambek, to'g'ri shifokorlar mana aynan kasallikni davolashi mumkin. Ma'lum bir o'sha bizda kechayotgan dardni davolashi mumkin. Ular dori berishi mumkin, malham berishi mumkin, shirin so'z aytishi mumkin, ammo kerakli bo'lgan mehrni ular bera olmaydi. Ha. Va men shifokorimizga eslamoqchi edim. Umidaxon, fikringizga qo'shilaman. Aynan mana shu masalada. Aytaylik, mehrsizlik ko'rildi va o'z-o'zidan bu insonni qalbiga og'ir botadi va bu orqali ma'lum bir xastaliklar ortilishi ham bu tabiiy holga aylanib qolishi mumkin. To'g'ri aytasiz. Va shu masalada biz shifokorga yuzlanmoqchi edik. Umuman siqilish yoki bo'lmasam ma'lum bir vaziyatni ko'ngilga yaqin olish masalasida qanday vaziyatlar duch kelishi mumkin? Ayniqsa yosh kattalarda o'sha yurak xastaliklari ko'p kuzatiladi, adashmasam. Unga o'sha mehr yetishmasligining aloqadorligi bormi? Albatta, yuqorida juda to'g'ri gaplar bo'ldi. Inson bu dunyoda jamiyatda yashar ekan, eng avvalambor o'zini o'sha eng yaqini bo'lmuş farzandlaridan mehr istab yashaydi. O'sha farzandlarining orqasini, kamolini ko'rib xursandchilikda yashashni xohlaydi. O'sha jahon statistikasi bo'yicha yurak qon tomir kasalliklari, qandli diabet kasalliklarini eng asosiy sabablaridan biri bu asab tizimi va stress holatda yashash. Endi insonni eng katta stresslardan sabab shu farzandni ota-onasiga bo'lgan mehrini kamayib ketishi hisoblanadi. Ya'ni inson ota-onalar yoshligidan dunyoga keltir farzandini siz biz bilamiz qanchalik mehnati og'ir bir insonni dunyoga keltirib bir kamolga yetkazish. Lekin o'sha farzandi ota-onasiga berish kerak bo'lgan mehrni boshqalarga bersa yoki ota-onasiga e'tibor bermay qo'ysa, bu otada ota-onada har doim stress bir faktor omillari yuzaga kelib, buning oqibatida xastaliklar yuzaga keladi. Xastaliklar qon bosimi oshadi, qon bosimi o'z navbatida yurakka ta'sir qiladi. Yurak har doim mana shunaqa fan tilida aytgandaligi tonusda yashagan inson albatta o'sha erta xastaliklarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Yaqinda shunday bir holatni kuzatdim. Onajonim o'sha betob bo'lganlarida, o'sha yonlarida bo'lganimda, o'sha yonlarida yotgan yana bir ayol bor edilar. Ularning yoniga o'g'illari keldi. O'zi xasta u ayol, yuraklari og'riyapti masalan, xasta holatida yana u o'g'il o'zingizga qaramaysiz, nima yetmaydi sizga? Nima qilish kerak? Ona, bu nima yotish deb o'sha baqir chaqirlar. Ya'ni sanoqli kun betob bo'lib yotganliklari ham ularga og'ir botyapti. O'g'ir botyapti. Shu o'rinda o'sha mehr berish, yaxshi bo'lasiz, tezroq tuzalasiz onajon, men sizni olib chiqib ketaman bu yerdan. Nima o'tdi, nima sababdan bu yerdasiz deyish o'rniga shunaqa zarda qilayotganini ko'ribchi, ichingizda nimadir uzilgandek bo'ladi. Nahotki shu darajaga yetib qoldi. Shuna holatlarni kuzatganmisiz o'sha? Betob odam battar og'irlashadi-da bu kabi holatda. Albatta. Bunaqa holatlarni ko'p ko'rganmiz. Endi biz shifokor bo'lganligimiz uchun shu insonlar bilan ishlaymiz. Ota-onalar o'sha betob bo'lib tushganlarida birinchi o'rinda farzandlari xabar olishga keladi sog'lig'ini. O'shanda biz o'zimizda xulosa qilamizki, har xil insonlarni ko'ramiz. Kimlardir yuzaki munosabatda hali shu men qilishim kerak ekan shu narsani degan ma'noda so'raydi, kimlardir chin yurakdan rostdan ichidan achinganini sezasiz, ya'niki ota-onasi qanday azob chekayotgan bo'lsa, farzand ham xuddi shunday azob chekayotganini sezasizda. Shunday holat bo'lgan. Shu o'rinda hozir esimga tushdi, agar ruxsat bersalar, albatta aytib bersam. Aynan misollar bilan o'zi yaxshiroq yetib boradi. Ikki xil holatni men hozir aytib beraman sizlarga.
Ya'ni men endi o'zim kardiorenimatologman, o'sha og'ir holatlarda bo'yicha og'ir bemorlar bilan ishlaymiz. Infarkt, insult o'tkazgan bemorlar bilan. Shu bir onaxon tushdilar qo'limizga infarkt bilan, og'ir infarkt bilan tushdilar. Yordam ko'rsatildi, onaxon ancha yaxshilari. Endi haligi reanimatsiyani eshigini oldida qarindoshlari turibdi. Yaxshi bo'lgandan keyin o'g'li gullar bilan keldi. Gullar bilan kelib, onajonim qanday yaxshimilar deb so'raganda, keyin ular ruxsat so'rashdi, kirib ko'raylik. Endi o'zi aslida reanimatsiyaga kirishga ruxsat yo'q, lekin o'sha mehrni ko'rib, men o'zim ham ruxsat berdim. Haliga yumshab ketib, ruxsat berdim. Keyin haliga o'sha palatasini oldidan o'tib ketayotganligimda, shu gulni oldiga qo'ygan o'g'il shu qo'lini ushlab, onajonim deb juda bir mehr ko'rsatyapti-da. Men o'zim havasim kelib ketdi. Keyin oldilariga borib, befarq bo'lmadim-da bu holatga. Mana onaxon, baxtingiz bor ekan, mana shunday farzandni o'stiribsiz. To'g'risini aytsam, o'zimni ham havasim kelyapti degan joyimda ular aytdiki, to'g'ri, lekin bu mana kiyovim bo'ladi. Qizimni anaqasi dedilar-da, keyin men o'shanda ozgina hayron qoldim. Malades shunday aliga kiyovlar hatto farzandlarda ham ustun bo'lgan ko'rsatyapti. Yuzdagi buni qarangki, birgina voqeani siz aytib beryapsizki, bu voqeani guvohi bo'lmasdan turib beixtiyor bizning yuzimizda tabassum. Umid qilamizki, til tomoshabinlarimizga ham shunday ta'sir qilgan. Qarang, mehrning kuchi qanday. Sizni qanday ta'sirlantira olgan bo'lsa, uni eshituvchini ham shunday ta'sirlantiryapti. Ikkinchi holat qanday bo'lgan? Ikkinchi holatda shunaqa bo'ldiki, unda ham xuddi shunday bir ota yurak xastaligi bilan, og'ir xastalik bilan tushdi, og'ir ahvolda yotibdi. Endi ota bir kun o'sha oldiga chaqiryapti bemor, mana shifokor sifatida. Mana bu o'g'limni nomeri. Iltimos, shu nomerga telefon qilingda, o'g'limga telefon qiling, mendan xabar olsin. Haligi mana gapimga ishonmaydi. Siz shifokor sifatida aytsiz, balki ishonar. Balki o'sha. Ha, ishonar degan ma'noda ko'zlariga yosh keldi. Aytdi, hattoki o'sha shu farzandini yoshligidan hozirgi davrgacha qanaqib o'stirgan holatlarini ham aytib berdi-da. O'shanda men o'zim xafa bo'ldingiz. Ta'sirlanib, keyin telefon qildim, rostdan ham nega farzand ancha mehr ko'rsatmas ekan, befarq ekan. Lekin baribir meni shunchaligiga dadizlar og'ir ahvolda deyishimga qaramasdan farzand baribir kelmadimi? Shifoxonaga kelmadi. Men hozirgi shu imkoniyatdan foydalanib shu tele tomoshabinlarga bir narsa aytmoqchi edimki, mana bular ham yuqorida aytdilar. Ota-onamiz og'ir ahvolda to'shakda yotganlarida eng katta mehrga muhtoj bo'lar ekanda. O'sha payt qiling xizmatlarini, nima kerak vaqtida qadrlang. Lekin ota-onangiz dunyodan o'tgandan keyin haligi 5 kishiga bosh bergandan ko'ra, men o'ylayman, o'sha payt mehr ko'rsating. Qancha umrlari borligini siz bilmaysiz-ku, siz bilmaysiz ular qachon bizni tark etishlarini. O'shandagi chekilgan ming afsuslarni hech qayerga sig'dira olmaysiz. Va shuning uchun aytardimki, o'sha ota-onangiz og'ir bir xastalikka chalinmaguncha ba'zi insonlar borki, o'sha xulosa chiqarishmaydi. Istardimki, hech qachon kasal bo'lishmasin, o'sha mehrni sotib olish darajasiga yetib qolmaylik. Agar bo'lganda edi, siz o'sha mehrni sotib olib bergan bo'lardingiz, to'g'rimi shu holatda? Va begistokan fikrlari uchun tashakkur bildiramiz. Zeroki biz va teletomoshabinlarimiz orasida ma'lum bir aynan mavzuga yo'naltirilgan fikrlar paydo bo'lmoqda va biz mana shu masalada psixologimizga yuzlanmoqchimiz. Lobara opa, assalomu alaykum. Mana bilamizki, mehr beixtiyor sodir bo'ladi. Masalan, inson xohishi bilan ongli ravishda uni yuzaga chiqarishi birozgina qiyin. U nimalarga aloqador? Qanday holatlarda biz mehr ko'rish va mehr ko'rsatish holatiga duch kelamiz? Va nima uchun mehr yetmayapti? Nima sababdi deb o'ylaysiz?
insonni, shaxsni fundamenti yoshligida shakllanadi. 7 yoshgacha bo'lgan davrda agar shaxs to'liq mehr olgan bo'lsa, u keyinchalik hammaga mehr ulashadigan inson bo'ladi. Demak, bolalikdan boshlanish kerak, mehr tarbiyasi. Bolalikdan. Agar unga o'sha davrda mehr yetishmagan bo'lsa, unda noto'liq shaxs kompleksi yuzaga keladi va unda hayot mobaynida insonlar bilan muammolar yuzaga keladi, munosabatlarda. Umuman kattalar, ota-onalar hayoti davomida farzandiga nisbatan ba'zi sabablar har xili bor. Bu holatda yuzaga kelishi mehr yetishmayotganligini, shulardan biri o'ta g'amxo'rlik. O'ta g'amxo'rlik qilish natijasida ham ota-onalarda katta yoshdagi farzandlar, masalan 30-40 yoshdagi farzandlarga haligacha nima deydi? Hamma narsani qilib berish natijasida o'zi uchun yashamaslik natijasida o'rgatib qo'yadi. Ha, egoizm yuzaga keladi farzandlarda va ota-ona qilishga majbur deb o'ylashadi. Majbur deb o'ylashadi. Buni qarang, hattoki shu masalada ham me'yor bor ekan. Agarda o'sha mehrning ham ko'pi ko'p ekanda, demak. Mehrni ham ko'pi ko'p. Masalan, siz daraxtga suvni ko'p quysangiz, ildizi chirib ketadi-ku. Xuddi shunaqa narsa. Ortiqcha mehr ham egoistlikni yuzaga keltirishi mumkin. Yetishmasa ham unda keyinchalik mehr bera olmaydigan insonga aylanishi mumkin. Me'yorni nimalar bilan o'lchash mumkin? Qaysi paytda to'xtatish kerak? Me'yorida farzandlarimizga har kunda 12 tagacha quchoq berishimiz kerak. Mehr berishimiz kerak. Mehr vitaminlari deyiladi. Siz o'sha quchoqlaganingizni o'zi ham bitta terapiya hisoblanadi. Demak, 13 marta quchoqlab qo'ysa, u salbiy ta'sir qiladi, to'g'rimi? Ha, o'zi ortiqcha u. 12 tagacha quchoqlash bu me'yor deb topilgan. Lobar opa, mana qarigan chog'da ko'p o'sha qariyalarimiz, yosh kattalarimiz mehrga muhtoj bo'lib qolishyapti. Nahotki o'sha bir muz qalblar bo'lsa ham shu insonlarga mehr berish shunchalik qiyin bo'lsa, bunga nima sabab deysiz? Masalan, inson shakllangan bo'ladi-ku, masalan. Insonlarning hayotiy darsi ham bor buning ichida. Har xil sabablar bo'lishi mumkin. Lekin ruhiy dunyo bilan moddiy dunyo shunchalar bog'liqligini agar insonlar bilishganda edi, shu ota-onalarni shunaqa holatga solib qo'yishmasdi. Chunki ota-onadan qarzdorlik insonning hayotiga kirib keladigan barcha imkoniyatlar, pul, sevgi, muvaffaqiyat, hamma narsada turadigan asosiy omil hisoblanadi. Ayniqsa ona. Pul va vaqtning ahamiyati qanchalik mehrni qizg'onish yoki mehrni ulashish masalasida? Vaqtning mana hozirda o'sha mehr berishga vaqt topa olishmayapti. Qaysi ma'noda? Kimdirlar kimgadir ozgina e'tibor qaratishga vaqt ajrata olishmaydi. Shuni ahamiyat haqida gapirib bering. Bu shunchaki bahona. O'zi aslida inson xohlasa hamma narsadan vaqt topishi mumkin. SMS yozishi mumkin, shunchaki telefon qilib xabar olishi mumkin, boshqa yo'lini topishi mumkin. Bu insonni o'zidagi ichki holatiga bog'liq narsa. Aslida yo'q ha mehr. Ha, asli. Bahona. Ha, bahona hisoblanadi. Boyiga gapimni davom ettirmoqchi edim. Agar o'sha ona asosiy o'rinda turadi. Agar ona bilan qarzdorlik yopilmasa, insonning hayotiga yaxshi narsalar kirib kelmaydi-da. Agar shuni bilishganda edi insonlar, buni albatta bajarishardi-da. Onani oldidagi qarzdorlik hech qachon yopilmaydi-da. Aslida ular hayot berishgan. Ona ilohiy jarayonda ishtirok etuvchi zot hisoblanadi. Ya'ni u ruhiy dunyoda moddiy dunyoga olib o'tuvchi inson. O'sha yangi keladigan insonni va uni oldidagi qarzimiz bizni o'lgunimizcha tugamaydi-da. Agar siz shu narsani hayotingiz davomida berib borsangiz, ularni ko'nglilariga yoqadigan gaplarni aytsangiz, ularni xizmatlarini qilsangiz harakatlar orqali va doim duoda bo'lsangiz, shu qarzi qanchadir qismi yopiladi, ma'lum qismi-da va insonning hayotiga borliqdan kirib keladigan imkoniyatlarga eshik ochiladi. Hamma narsa kirib kelishni boshlaydi. Pul, yutuqlar, imkoniyatlar, munosabatlar, chiroyli sevgi, hamma narsa kirib kelishni boshlaydi. Aynan muqaddas dinimizda ham ko'rsatilgan va aynan psixologik nuqtai nazardan ham uyg'un, to'g'rimi? Ha. Va shuni aytmoqchi edimki, o'zi dinimizda ham aytilgan, kimga yaxshilik qiling deganda 3 marta onangga va keyin otangga deyilgan. Ya'ni ona juda ham muhim inson hisoblanadi.
mashq qarzdorlik bo'lgani uchun ham meni ishim ko'p, vaqtim yo'q deb yurishadi insonlar. Men ishdan ortilmayman. O'zlarini xabar olishga deb, lekin bu yerda ona, ota xafa bo'lgani uchun aslida uni ishi yurishmayotgan bo'ladi. Agar shuni bularni ko'ynini olganda o'zi qattandir yurishib ketadi o'sha ishligisi ham. Lekin yana bitta masala bor. Aynan farzandlarni mehr masalasida, umuman ruhiyati olamida yoki bo'lmasa ishi masalasida ijobiy yoki salbiy jihatlar uning ajdodlariga ham borib taqaladi deyishadi. To'g'ri. Hayot yo'llari. Qanchalik to'g'ri? Genetika muhim rol o'ynaydi, chunki bizani ong ostimizda DNKdan o'tadigan axborotlar saqlanadi. Ularda yaxshi fazilatlar ham, yomon fazilatlar, holatlar, jarayonlar, muammolar, kechirilmagan hissiyotlar, hamma narsalar o'tadi ajdodlarimizdan. Ularni nomidan biz kechirim so'ray olamizmi? Bizda shunaqa mashqlar bor. Kechirish, kechirim so'rash, avlodlarimni qilgan gunohlari uchun, o'zimni qilgan gunohlarim uchun va kelajak avlodlarimni qiladigan gunohlari uchun kechirim so'rayman degan mashq bor. O'shandan keyin odam hayotida katta ochilishli bo'lib ketadi. Demak, bu mashqlarni alohida hali aytib berasiz. Rustambek, shunday holatlar borki, mana ko'ramiz, o'sha farzandlar to'g'ri bolaligimizda ota-onamiz etagidan ushlab katta bo'lamiz. Ammo katta ulardan so'rab o'rganamiz. Katta bo'lgandan so'ng, ma'lum bir ma'noda o'sha bilimlarga ega bo'lganimizdan so'ng go'yoki bir dahoga aylanamiz. Ota-onamiz bilmaydi, biz hamma narsani biladigan. Lekin bu noto'g'riligini vaqt o'tib hamma anglaydi, lekin o'sha vaqt o'tib, o'sha xatolardan keyin anglashadi. Farida opaga yuzlanmoqchi edim. Farida opa, o'sha farzandlar siz bilmaysiz. Siz oldingi zamon odamisiz, biz bugungi avlodmiz. Siz yaxshi bilmaysiz, buni men bilaman degan so'zlarni eshitganda ota-onalarning dillari qanchalik og'riydi. Ana shu insonlarga nima degan bo'lardingiz? Assalomu alaykum. Avvalo ota-ona rozi, Xudo rozi deydi. Eshikdan chiqib ketayotganda ota-onasining duosini olgan farzand kechgacha ishi ham yurishadi, omadi ham keladi, baxtini ham Alloh beradi, xursand bo'lib qaytib keladi. Qachonki ota-onasining duosini olgan farzand. Endi farzandlarimiz bor, haqiqatda shunaqa bor. Haqiqatda keragidan ortiq mehr ham berib yuboramiz. Bu noto'g'ri haqiqatda. Hammasi me'yorida bo'lgani to'g'ri. Chunki farzand tarbiyalayotganda mana o'zim ham 6 ta farzandim bor. Hali bir-biridan hammasi etishadi. Bir ayol bor, endi qarindoshimizga gapga kelganda ko'chada avtobus yurib keladilar. 3 ta bolalari hammasi o'ziga to'q. Men aytaman, nimaga bunaqa kelyapsiz? Bolani ayillar. Men aytamanki, ayolini mashinada olib boradi-ku. Nega siz shuni talab qilmaysiz? Vaqti yo'q. Nega ayoliga vaqti borki, sizga vaqti yo'q? Nima uchun siz o'zingizni qadringizga yetmaysiz? Inson o'z qadrini ham anglab turish kerak. Siz talab qiling. Agar ishda o'tirgan bo'lsa, sizga yandiksi yuborsin. Talab qiling shuni. Olib borsin, olib kelsin. Sharoit bor-ku. Bor. Siz mana onalarimiz nima uchun ayiydi? O'lguncha ayiydi. Farzand onani ayamaydi-ku. Ayolini qo'ymaydi. To'xtab boraman dedi. Nima uchun onaga kelganda nunoqlik qilishadi? Chunki ona kechiruvchi zotdi. Hamma narsani kechiradi. Va lekin ona o'sha yon bosganligi ham xatosida aslida. Xatosi. Chunki onani dili og'riganini farzand sezmaydi. Aytadiki, agar onani dili og'risa, oq bo'lib qoladi deydi. Oq qildim deyish shart emas. Agar dilini og'ritib qo'ysang, farzi ona otani dili juda ham nozik bo'ladi. Onalar qarigan sari yosh bolani aldaysiz-u, ona juda ham nozik bo'ladi. Sag'an narsa tegadi. Chunki eh Alloh, shu bolamni shunaqa boqmadim men, deysiz-da ichingizga yutasiz shulardan, lekin chiqara olmaysiz. Gapira olmaysiz farzandingiz. Men bir ayol bilan shifoxonada yotganman, hech esimdan chiqmaydi. Ula o'qituvchi oliy ma'lumotli bo'lgan ayol, Faridaxon, yana 2 kun qoling men bilan dedilar. Hamroh bo'lib. Hamroh. Endi men hammani gapga sovib o'tiradigan ayol bo'lganman. Deyinan keyin 3 ta o'g'illari bor, bittasi keladi, bittasi kam keladi, bittasi mutlaq kelmaydi. Men aytdim, nimaga bunaqa? Ha, nimaga bunaqa desam, keyin arzdorlarni etib ketdilar. Etdilar de, o'sha kuni kechqurun yuragini mazasi bo'lmay qoldi. Yuragi to'xtab qoldi. Lekin bu reanimatsiyaga olib kirib ketishdi. Reanimatsiyada ruchnoy nima berib, keyin 2 soatdan keyin olib chiqishdi, ranglari mazalari yo'q. Siqildi mana, o'sha gapni eslash ham og'ir onalarga-da. Bilmaysizlar, shu og'ir gapni eslash, shu dilini ortganini eslash ona uchun fojia bo'ladi.
Yuraklardan chiqmaydi u. Uni farzand tushunmaydi. Qachon tushunadi farzand? Boshiga tushganidan keyin. O'zi ota-ona bo'lgandan keyin tushunadi. Ungacha tushunmaydi. Bunga kelinlar ham katta rol o'ynaydi. Lekin agar farzandingiz mehribon bo'lmasa ekan, kelindan najot istamang. Chunki farzandga qarab, erga qarab o'sha ayol ham o'sha muomalani qiladi. Keyin o'sha ayol aytdilarki, Faridaxon, chiqqanimdan keyin uyimga boring, bir gaplashib o'tiramiz dedilar. Xo'p bo'ladi dedim. Siz bilan gaplashishga ham qo'rqib qoldim dedingizmi? Dushanba kuni chiqaman dedilar, seshanba kuni boring dedilar. Xo'p bo'ladi dedimdi, seshanba kuni oyog'im tortmadi. Payshanba kuni telefon qildim. Payshanba kuni telefon qilsam kelinlari olib, seshanba kuni qazo qildilar, chiqardik. Deyishdi-da, ular mani foylashgan bolalari. Kelsalar nima degan ekanlar? Lekin men bora olmadim. Nima deb aytaman endi ularga? Nima deb aytaman? O'zlari ketdilar dunyoga. Endi men nima deb aytaman? O'shalarning armonlarini gapirib-gapirib ketdilar. Men aytdim, men bir eshitib qoldim shu narsani. Shuncha shifoxonada deyotlar, shifoxonada yotganlar o'sha yonidagiga etib ketadi shunaqa narsalarni. Odam bir odamga to'kilish kerak-ku. Farzandlaringizga ham yeta olmaysiz vaqti kelsa. Shunaqa onalarni bir noz joylari bo'ladiki, farzandingizga ham yeta olmaysiz. Qaysi bittasiga yetsamikin shu narsani deysiz, o'zingizga yutasiz. Shuning uchun onalarning toshi og'ir juda ham. O'sha yukni sizni ko'tarishingiz qanchalik qiyin bo'ldi? U onaga qanchalik qiyin bo'lganini endi? Men aytaman, shunaqa qiynaldim. Mana shunaqa qiynaldimki, o'shatdan o'tsam Xudo rahmat qilsin deyman, ezilib o'taman. Keyin kelinlari sizni poyladik, kelamikin siz dedik. Men aytdimki, borarman dedim-u, lekin men endi nima deyman? Bittasi kelinlar pul olgan bermagan, bitta o'g'illar dilini ortgan. Men endi bora azani boshqa narsaga aylantirishimga haqqim yo'q. Endi Alloh ko'rib turibdi hamma narsani. Lekin o'sha kuni ham menga dardlarni aytib ketadilarmi? Shunaqa nimalar fojialar ko'p bo'ladi-da. Bu onani dilini ortgan fojia. Ko'karmaydi farzand, hech qachon ko'karmaydi. Hozir martabasiga ishonadi, sog'lig'iga ishonadi, husniga ishonadi, yoshlik quvvatiga ishonadi. U tez o'tadigan narsa. Biz ham yosh edik, ko'zimizni yumib ochgunimizcha shu yoshga yetdik, Allohga shukr. Lekin onamiz nima desa tayyor bo'lganmizda. 6 ta farzandim bilan onam ish bersalar, yugurib borib qilganman. Men aytaman, Alloh shuncha asrab yuribdi. Lekin farzandlarimizda ham bor shu narsa. Chunki tarbiyani agar to'g'ri bermasangiz, siz ulardan hech qanaqa mehr ola olmaysiz. Chunki men bu ishlayapman. Ba'zan ota-onalarni o'zi ham sababchi bo'lib qoladi. Yo'q, mana ishlaysiz. Bolangiz uchun ishlayapsiz. Shu farzandlaringiz uchun ishlayapsiz. Lekin ishlashda ishlash bor, tarbiya berish kerak, mehr berish kerak. Vaqtida talab ham qilishingiz kerak shu narsa. Rahmat. Rahmat fikrlar uchun. O'rinli misol bo'ldi. O'sha tarbiyada mehr ko'rsatishni ham o'rgatish onalarda o'zidan kelib chiqadi-da. Masalan, farzandingiz kelib sizga ko'rpacha solganda, "Yo'q, qo'yver, kerak emas" desangiz, keyin safar solmaydi-da. Aha. Qadrini bildirish haqiqatdan yoshligidan bu narsa o'rgatib boriladi. Shu mayli maylin deb ayavurgan sari onamga shu bo'laveradi. Mumkin, otamga ham mumkin degan holatga kelib chiqadi. Shu narsa ongiga singadi. Ongiga singan, katta bo'lganda ham o'z-o'zidan shu narsa davom etaveradi. Vaqtida e'tiborli bo'lish kerak. Buni qarangki, Umidaxon, aynan Faridapani misollarida yana bir bor guvoh bo'lyapmiz. Betob bo'lgan kattalarimiz nafaqat jisman, aslida ruhan va qalban ezilishadi. Ularda qalbida shikast bo'ladiki, ular bemor bo'lib kasalxonaga tushadilar va ularni vaqtida avaylash biz farzandlarning vazifasi. Rahima opaga yuzlanmoqchimiz. Navbatdagi fikrlar va mavzu yuzasidan o'ziga xos qarashlar bo'lsa. Siz o'sha ko'p farzandli oila, sizning oilangiz bilamiz, nevaralaringiz ham ko'p. Mehr sizning oilada qanday? Umuman sizni ham dilingiz og'rigan paytlar bo'ladimi? Buni qanday yengib o'tasiz? Assalomu alaykum. Rahima opa, uzr so'raymiz. Siz so'zlaringizni toshi og'ir. Keling, reklamani o'tkazib olsak-da, undan so'ng barcha muxlislarimizga hikoyani so'zlab bersangiz, marhamat. Aziz teletomoshabinlar, gap chiqdi tok shousi davom etadi va bugungi mavzuyimiz mehr sotiladimi? Aynan mana shu mavzuga aloqador fikrlar, mulohazalar, misollaringiz bo'lsa, Telegram tarmog'ida bizga taqdim etish imkoniyatiga egasiz. Dasturimiz jonli efirda ekanligini ta'kidlab o'tamiz va bevosita siz ham ishtirok etish imkoniyatiga egasiz. Biz esa yuqorida navbat taqdim etilgan Rahima opaga marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugungi mavzu eng dolzarb desa bo'ladi, chunki mehr tanqis bo'lib turgan bu zamonda mehr to'g'risida
qancha gapirsak shuncha foyda deb o'ylayman. Juda tez-tez, juda ko'p gapirishimiz kerak bu haqida. Chunki odamlarni bandligi shu darajadaki, hattoki bu narsani ongiga singdirishga ulgurolmay qolyapti. Mehr kategoriyasi aslida etikani bir eng muhim qismini egallagan kategoriya hisoblanadi. Mehr inson umri davomida oilasida, yaqinlaridan uni ongiga singdirib boriladigan bir narsa hisoblanadi. Mehrni bolani yoshligidan boshlab oilada ota-ona tomonidan, unga bo'lgan yaqinlar, jigarlar tomonidan, yaqin kishilar tomonidan singdirib ko'rsatib boriladi, eslatib boriladi. Shuning uchun ham bunday mehrsiz yoki mehrli insonlarni ikki toifaga bo'ladigan bo'lsak, bularni albatta yoshligida yoki butun umri davomida olgan tarbiyasiga bog'lab ko'ramiz-da, bog'lab tushunamiz. Ana shu mehribon ota-onalar endi boya nima psixologimiz juda ham to'g'ri aytdilar. Haddan tashqari mehr ko'rsatib yuboradigan oilalarda farzandlar aniq bemehr. Men buni isbotlab ham yuzlab misollar bilan isbotlash mumkin. Shunaqa ota-onalar borki, umri davomida ko'yib, pishib, ish qilib, nima qilib bo'lsa ham o'sha bolasiga mehr ko'rsatadi. Haddan ziyod mol dunyo bilan ko'mib tashlaydi. Haddan ziyod mehr ko'rsata ayiydi bolasini. Natijada u bola xudbin bo'lib voyaga yetadi. Xudbin bo'lgandan keyin u o'zidan boshqa hech kimni, eng qadrdon qadrli ota-onasiga ham mehr ko'rsatishdan yiroqda bo'ladi. Shuning uchun o'ylaymanki, hech bu zamonga ham bog'lab bo'lmaydi buni. Boshqa narsaga ham bog'lab bahona qilib bo'lmaydi, vaqtga ham bahona qilib bo'lmaydi. Bu inson, har bir inson, har bitta oilada voyaga yetayotgan farzandni yoshligidan boshlab ongiga singdirib borish, uni qay tarzda ota-ona albatta yoshligida bolaga bolani yediradi, ichiradi, tarbiya beradi, ta'lim beradi, ilmli qiladi, kasb hunarli qiladi. Bu ota-onaning burchi. Ota-ona mana shuni to'g'ri tashkil qilib qo'ygan bo'lsa, o'sha farzandlarni kelajakda hali etamiz deyu mevasini yeysan yoki komil inson deymiz. Komil inson qilib tarbiyalash uchun esa ota-ona o'sha yoshligidan mehrni me'yorida berib borish kerak. Me'yorida. Ha deb ayniqsa o'g'il bolani ayib yurish ham bo'lmas ekan. O'g'il bolani masalan, mana men yaqinda uyim ko'cha yuzida ko'rib o'tiraman o'tgan ketganlarni. Bitta ayol bor, har doim o'tsa bir 9-10 yoshli bolasiga qo'ldagi narsalarni berib qo'yadi. Bola ko'tarib o'tadi, o'g'il bola. Mana bu yoshligidan tarbiya berishi bir bitta tomonida endi. O'g'il bolaga tarbiya berib, o'zini mas'uliyatni anglatib, hammasini ongiga singdirib boriladi. Yana onalar bor. Hamma yukni o'zi oladi, yonida yetalab yuradi. O'g'li yoki qizi bo'sh yuraveradi. Oddiy bir holat endi hayotdagi. Aslida mana shu oddiy holatlardan boshlanadi hammasi. Albatta, albatta. Mana ko'chada masalan, men yaqinda bir o'g'il bola yonida onasi turibdi. O'g'il bolaga men uchun emas, boshqa bir qiynalayotgan ayolga o'g'lim yordam beruvaring desam, onasi o'qraydanga qarab bunga mumkin emas dedi. Undan ko'ra bolam yordam bersa, mana bu ham mehrda, bu ham bir qirrasi. Endi bunga o'xshash misollarni hayotda har kuni, har daqiqa, har joyda ko'ramiz. Indamay o'tib ketish kerak emas. Tanbeh berish kerak shunaqaligi, aytish kerak, tarbiyalash kerak. Mehr ana shunaqa qilib ongiga singdiriladi. Men masalan o'zim, mana 3 ta farzandim bor, qiz farzandlar. Albatta, qizlar ota-onaga mehribon bo'lishadi. Bir vaqtlar juda og'ir betob bo'lib kasalxonada yotganimda navara qiz navaram bir hafta yonimda birga yotdi. Ketsam yig'lavarishim mumkin. Shu qadar mehribon. Sahal qimmilasa, "Hey oyijon" deb yugurib keladi. O'g'il navaralar ham. Endi bir paytlarda bizga yosh paytimizda buvilarimiz ham navara neni berar deb misollar to'qiriladi. Endi u gap ham rost gap, lekin hayotda bor gap. Nu, baribir ham menda bitta qat'iy unaqa bor. Bolaga sal qattiqroq bo'lish mumkin.
سعال اولندن تلاب نکوب را تلاب کمارش گریه کنده یک همه نسنه من سنگه من شو نقب قویدم سنه من یه مهم نقلشین گره شده شکل نده انگلتب قویش گره اولد چنب یه تب بارده من یقنده استازلک کنو بولده خزارم دنم برون نوارالارم برون چی تبریک لشده کلیب تبریک لشده تلفون ده سوغل آب گلشده گل آب گلشد البته کوینم تاقده گتارلده دمک خیلی مخنات لرم زای کت میاد کنی کن. چون من بر بر هم من ارسان آب کل آیلت گه اطراف دیگه جگر لگه تقیم. یند تورن علش نوایم بیکار گه ات مگن مخر کوب کرگزم اما مخر بانم تاب مدم دم. چونکه مخر کرسات بطور سگه خیت مسه. تاب می دیگه لیم کوب بایا من دکتر ولیم یه توتله من یه لوار ولن چون چالی فرزند لانه بی میخرس لیگه بی تاب لیگه دوست آنانی کل کور مسیگی خاله دن خبر ول مسیگی با الله کم خوش کمیده هاز فرید خانم من توری اتله البته آنان وطن راز قلش بو فرزند نیش نیورشه یه لجک حیات و اوز خم خارجنده خودش سینگاره التفات قایتر دنیا قایتر شنو unutmasin rahmat fikrlari uchun doim qaytar dunyo degan so'zi ongiga joylashtirib olish rahmat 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 Umidaxon mana so'zlarda guvoh bo'ldikki aynan o'sha elementar bitta detalni aytib o'tdilar Rahima opa ona yurib boryapti va farzand ularning yukini ko'tarib boryapti qaysidir ma'noda kelajak hayotning kichik bir ramzini bu vaziyatda ko'rishimiz mumkin og'irini yengil qilish Va bu mana shu kichik elementar holatlarga hozir farzand tarbiya qilayotgan ota-onalarimiz ham e'tiborli bo'lishlarini istagan bo'lardik. Chunki yoshi kattalarimiz ular boshlaridan kechirib shunday xulosaga kelishgan. Aytishadi-ku, biz sendan 10 ta ko'ylak ko'proq yirtganmiz deyishadi. Bu so'zning zamirida juda katta hikmat bor. Zumrat opaga yuzlanmoqchi edim. Ularning ham yoshlari katta ota-onalari bor. Va ta'kidlab o'tish kerak, yoshi kattalar biz xohlaymizmi xohlamaymizmi o'zida qandaydir bir injiqliklarni ko'rishimiz mumkin shu vaziyatlarda farzandlar bu jarayonga qanchalik ko'z yumish kerak qanday ularga ko'ngillariga yo'l topish kerak qanday yondashish kerak fikrlaringiz bilan bo'lishing kim qilmagay kim tortmagay deydi meni 85ga kirgan dadam 79ga kirgan onam bor qani umrlari uzoq bo'lsin biz 10 ta farzandmiz lekin 10-tamizni 10 xil xarakter bilan kutib oladi ha mana o'zining xarakteriga tushib lekin hali qari bo'lganda yosh bolangizni erkalatib o'pib cho'miltirib nima desa berib shunday qilasiz farzandingizni yo'lga solishingiz mumkin ekan lekin qarigandagi ota-onani injiqligini har kim ko'tara olmas ekan haligi ular oldida ko'proq o'tirishingizni sizni olib borgan narsangiz yoki bo'lmasa qurib bergan dang'illama uylaringiz ular uchun umuman kerak emas ularga shirin so'z e'tibor kerak tez tez shu qarilarda ovqat ishlaydi deydiku shu ayamasdan vaqtini tez tez shu nimaga ovqat qilib berib turish kerak ekan keyin haligi o'zbek xalqida bitta maqol bor ba'zi bir ota onalar ba'zi bir onalar ko'proq aytadi kenja o'g'ilga qiz bermayman deydi katta o'g'ilga qiz bermayman yolg'iz o'g'ilga qiz bermayman deydi bor bizni xalqimizdada shu lekin o'sha uyda o'tirgan kelinni ham shu 7 ta avlodini surishtirib haligi Amur Temur ham aytganku kelin olib qiz chiqarishdi davlat siyosatidan ustun ko'rdim deydi shuning uchun o'sha kelin bo'lib tushayotgan kenja o'g'ilga qiz berayotgan ota-onalar juda chuqur o'ylash kerakda ota-onani ranjitib biror narsaga erishib bo'lmaydi mana meni ota-onamga parvona bo'ladi uydagi eng kenja ukamda bizni qo'limizdan kelmagan narsalarni qiladi har doim duoda mana Farida opajonim aytdi agar o'g'ling yaxshi bo'lmasa keliningdan hech narsa kutma deyaptida o'g'il yaxshi bo'lishi kerak o'g'ilni farosati har bir onani harakatiga otani harakatiga e'tibor berish kerakda mana xudoga ming qatla shukur dadam ham onam ham haligi o'zini o'zi bemalol uddalaydigan bemalol nima qiladigan misol uchun nonini ovqatini qilib yeydiganlarda lekin shular ham arazlab qoladi borsangiz haligi bir tog'im keldi bir suyanib olay degisi keladida haligi uydagi kelindan shikoyat qilgisi kelib qoladida shunda haligi eshitib o'tiramanda bo'ldi deyman men
şu kelinde haydiyemiz sizge yenge yakış geline biremiz. Eyp çılçakpan gelinize. Hop dedi de. Kim közde kısıp kısıp gelin getirmiş. Siz ineyizki kitin, biz yaş gelin o biramız. Bopdu, haydi isler mi deydi. Dese hali ona, cimbul. Cimbul deyip duradı da aliyem yana anıma kılıp. Kim aytaman ona can, bu kelinge yem rahmet. Lekin kelinge Allah'a da minnettarçılık bildiramız. Oşa otanamge. Yaxshi qaraganligi uchun da, lekin uyda o'tirgan kelinga, masalan, 10 ta farzand juda ham katta. 10 ta farzand bo'lsak, 10 xil xarakter bilan kirib kelamiz. 10 xil xarakterdagi odam. 10 ta muammo bilan. O'sha onamda aytib bergan gapi bo'yicha urushib ham o'ynashingiz mumkin. Kelingida nimaga onamga bunday qarayapsan debdi? Nimaga bunday qildingiz? Nimaga bunday enayizga ketib qoldingiz deyishimiz mumkin. Lekin ko'p men endi Toshkentdan 1 oyda, 1 yarim oyda boraman, ancha yig'ilib qoladi. Kim bunu o'sha bitta san'atkor rol o'ynagandek qilib, o'sha kelinni ham diliga tegmaydigan qilib, chunki uni ham 4 ta farzandi bor. Uni asablarini yib qo'ymaslik kerak kelinda. U ham inson. U ham inson. O'sha sekin haliga onamdan eshitib, ko'zda qisib, oramdolta urushib qo'yaman-da. Keyin o'zingiz bilganingizni qilaverasiz biz ketganimizdan keyin. Murosai madora. Keyin ba'zi bir nimalarga kelsangiz, shu yerda yoshlik qilib qopti-da deysiz. Lekin aytkingiz keladi o'sha uydagi kelinga-da, shunday qilmang debdi. Chunki uni ham u majbur emas o'sha ota-onamga to'tta bolasidan oshinib qarashida, lekin rahmat aytaman o'sha uydagi kelinganda. Keyin ba'zi paytda onam aytadi, uyda hamma narsa yetarli. Hamma e'tibor onamdiki. Kamida bir kunda 5 ta bolasi kelib ketadi. 5 ta bola kelib. Lekin o'zgarish injiqliklari kuzatiladi. Juda injiqliklari ko'p. Keyin borib qolsam, men ketaman dedi. Qayerga ketasiz? Ona qandikka ketib qolaman. Ota-onangiz o'lib ketgan bo'lsa, aka-ukangiz ham yarmi tugagan bo'lsa, o'sha yerda mehr izlagisi keladi-da. Keyin aka-ukalar bir-birimizga telefon qilib onamni, dadamni ranjitmaylik-da. Yanada ko'proq mehr. Yanada ko'proq mehr berishimiz kerak. Xohlaymiz. Chunki ota-ona ong bilan aytyapti-da bu gapni o'sha ranjiganligi uchun. Bo'lmasa onani qalbidan, otani qalbidan farzandni hech qaysi o'zbek oilasi yomonlamaydi. Ferzibaga ham. Shifoxonadan keldilar qo'shnimiz edi. Bitta qiz, 3 ta o'g'illari bordi. Qizlari o'tirib, yonlarida o'tirsa, ona qaysi bitta bolangiz mehribonsizmi? Deb savol bergan qiz. Hozir ko'rasan, qani o'zing aytasan, qaysi bola mehribon ekan? Deganda u o'tirganlarda katta o'g'illar kirib keladi eshikda. Ey, assalomu alaykum, ona yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Voy palonchi, xotinni chaqirib kirib ketgan. Aha. Ikkinchi o'g'il kirib kelgan. Ikkinchi o'g'il ham kelgan. Assalomu alaykum, ona yaxshimisiz? Ha, yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Deb u ham xotinni chaqirib kirib ketgan. Uchinchi o'g'il kirib kelgan. Ey, onaxon keldingizmi? Bormisiz, onam? Boringizga shukr. Voy, stollaringizda uncha-muncha narsa yo'q ekan. Hozir men borib olib kelaman, ona. Hozir hammayon to'ldirayman deb orqaga qarab chiqib ketgan. Bozor qilib qaytib kelganda, ko'rdingmi qizim? Mana o'zing ko'rgin, men qaysi bittasini aytaman. Mana kim mehribon, kim bemehr ekan deb onaizor o'shandan tasdiqlab berganki, bolalarni farzandlarini oq qorasi o'zi namoyon bo'ladi. Ota-onaga mehribon farzand hech qachon qoqilmaydi. Doim baraka topadi. Doim baraka. Yuzaki emas, chin dildan mehribonlik ko'rsatish kerak. Chin ichidan qilgan mehribonchilik o'zi ko'rinib turadi. Ferzibaga yuzlanmoqchi edim. Siz mana ko'p yillardan beri aynan bizning sohamizda, ya'ni televideniyada faoliyat yuritasiz va o'sha so'zimiz boshida dastur boshlanishida aytdilarki, mehr oqibat nafaqat o'sha oilada, balki ishxonada ham ko'tarilgan umidaxon dedilar. Keling, shu haqda o'zingiz gapirsangiz. Assalomu alaykum. Hammanglar xush kelibsizlar. Men ham shu ko'rsatuvga chiqib turganimdan xursandman. Shu mehr ko'rsatuvi, men shu sizlarning ko'rsatuvlaringiz eshitib, men juda ham qattiq xursand bo'ldim. Shu vaqtimiz yo'q, ko'rishga hech vaqt topa olmas ekamiz. Bizaga eng kerakli sohani, eng kerakli his tuyg'uni bir qo'zg'atuvchi atrofimizga, yor birodarlarimizga, kasbdoshlarimizga, ota-onamizga beriladigan eng chiroyli tuyg'u bu mehr. Kerakli mehr, eng tuyg'u chiroyli mehr bo'ladi. Shunga singari mana ishxonalarda ham yuramiz. Ko'p yoshlarimiz ham ko'p, keksalarimiz ham ko'p ishxonada. Shunda keksalarimizni oldidan yoshlarimiz salom bermasdan kesib o'tib ketishadi. Ayniqsa ayol kishi, qiz bolalar erkak kishining oldidan kesib o'tib bo'lmaydi hech qachon. Ammamlar aytardilarki, Xudo rahmati, erkaklarning oldidan kesib o'tib bo'lmaydi. Ularning nimasi bor.
Hurmati. Hurmati izzati bo'ladi. Bizdan ustunroq ular. Keldingmi? Orqaga tisarilib, salaming berib, ko'zing yerga tikib tur deyishadi. Bizda mana yoshi mana 60 ga qarab ketyapti. Yosh yigitlar o'tib qolsa ham, siraz to'xtaymi? Darhol to'xtab yo'l bermang. Ular, "Ey, siz yoshingiz katta, siz o'tinglar." Yo. Yosh yigit bo'lsangiz ham, siz bizdan ustunsiz. Sizni obro' e'tiboringiz bor. Sizni pirlaringiz bor deymiz. Erkaklarga bunga hurmat. Ayniqsa juda ham ko'p insonlar faoliyat yuritadigan manzilda faoliyat yuritasiz. Bu bir bo'lmasa boshqasi orqali juda ham ko'p misollar orqali ko'rinadi, to'g'rimi? Albatta. Shu ishdagi oqibatsizlikni qayerda ko'rasiz mana ko'proq? Ishdagi oqibatimi, oqibatsizlikni mana yosh katta ayollar ham bor, yoshi kichik xodimlar ham bor. Xodimlarimiz bor. O'sha bizaga misol uchun boshliq deylik. Boshliq. Ming boshliq bo'lgan mana haliga ayol yosh katta bo'lganini hisobga olish kerak. U ayib qilishi mumkin. Hamma ayib qiladi, hamma xato qiladi. Hamma bir oilasidan bir nima bo'lib keladi, yo ish faoliyatida nimadir bo'ladi. Shuni aniqqa albatta hisobga olish kerakki, o'ylab gapirish kerak. Ko'yniga tegmaydigan qilib gapirish kerak-da. Nimagaki o'shani sog'ligi ko'tarmasligi mumkin. Hozir mana bizani yoshdagi ayollar hammasi yoshimiz juda xatarli yoshda. Sal bitta ko'nglini ortib qo'ysak, davlina oshib ketib, hali yurak xuruji bo'lib, mazasi qochib ketadi. U kuni shunday bo'ldiki, ishxonamizda bir voqea bo'ldi. Bizani shu bir yoshi boshlig'imiz kirib, simichka pochog'i to'kilgan ekan xonamizda. Uni endi haligi ish kechgacha o'tirasiz, boyagi ayollar chaqqan bo'lishi mumkin. Lekin hammasi qog'ozga o'rab tashladik, deyapti. Lekin ana u farrosh kelib, "Yo'q, xonada hamma yoq to'zigan ekan, shunaqa iflos bo'layotgan ekan" deb bizning boshlig'imiz aytgan bo'lganda. Keyin u kirib, albatta nima qilyapti? Majlis o'tkazyapti-da, majlis ega keragi yo'q. Shunday kirib, opalarim bir gap eshitdi. Ha, men bir gap eshitdim. Shu men shuni mana anaqa tushdi. Shunday holat bo'lmasin, deb ta'kidlasalar bo'lardi. Opalar, iltimos, shu toza tutinglar. Endi men sizlarga aytsam uyat bo'ladi, o'zingizlar yosh katta. Toza tutib turinglar desa bo'ladi-ku. Nimaga shunday qilding? Nimaga unday bo'ldi deb endi katta-katta nava 4 ta 5 ta navaralar bor ayollarimizda. Keyin o'tirib aytdik, bitta opamiz aytdilarki, "Bo'ldi-da yana" dedi. "Ja yosh bola qilib yubordingiz bizani. O'zimiz ham bilamiz" dedi. Toza tutamiz. O'sha bo'sh bo'ldik, toza tutishga harakat qilamiz. Hurmatni ham inobatga olish kerak o'sha yoshlarimiz, yoshi kattalarini. Biz ham onamiz. Mana yosh qizlarimiz kelgan, yosh turmushga chiqadigan qizlar bor. Ana shu qizlarimizgacha o'rgatib turamiz. Hamma narsalarni o'rgatib, yo'lga solib turadi haligi opalarimiz ham. Bu ham mehr. Haligi qizlarimiz juda qattiq o'zgargan. Boshqacha bo'lib, mehrli, oqibatli, choylar damlagan, piyolalar borib, abetga choy ichamiz. Yurib borib, idishlarimiz yig'ishtirib bor, yuv kelib. Bu ham mehr, men onasi emasmanki, misol uchun. To'ppa-to'g'ri. Rahmat. Insonlar o'rtasidagi mehr, insonlar bo'ldi, rahmat. Endi bitta narsani shuni keltiraman. Bu insonlar haqida gapiryamizki. Bizning uyimizda bitta Chupa degan mushukchamiz bor-da. Mushukchaning qizi mushukchasi. Juda ham mehrli shu. Tushunadi, nima qilsan, qay ko'zdan qarayapsan unga. Qani, qaysi munosabatda qarayapsan, biladi. Nimagaki bitta mushukcha kelib qoldi. Biz ovqat ber deydi qizimga. Ovqat berdi, miyovlab aytadi. Ovqat beradi-ku unga. Jim o'tiradi bu yoqqa. U yesin, u kelgan mushukcha yeyish kerak. U yeb bo'lgandan keyin o'ziga talab qiladi. Ba'zan o'sha hayvonlar anglayotgan holatlarda o'sha insonlar ko'rib turman, bitta asarlar yozgim kelib ketdi. Umid rahmat. Sizga aytmoqchiman, shuni aytib berma, shu voqeani yozing. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Rahmat sizlarga. Rahmat. Xayrullikiga yuzlanmoqchi edim. Albatta ijodiy jarayondasiz. Ijod qaynagan holatlarda aynan mana shu mehr bilan bog'liq bo'lgan bir dialoglarmi, bir ijodiy namunalarni bizga aynan ko'rsatib berish imkoniyati ham bor menimcha sizda. Albatta biz ijodkorlar xoh salbiy bo'lsin, xoh ijobiy bo'lsin, albatta biron bir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan spektakllarimiz bilan, o'zimizni obrazlarimiz bilan tomoshabinlarning qalbiga kirib boramiz hamda ularni tarbiyasiga bir jiddiy yondashamiz. Hozir men xayolimga shunday bir narsa keldiki, haqiqatan ham mana shu mehr oqibat to'g'risida bir dialogim bor. Hammamiz bilamizki, dialog bir aktyor ikki va undan ortiq obrazni ijro etishi bu dialog deyiladi. O'sha ota-onasiga bemehrlik bilan qaragan farzand vrach bilan o'rtasidagi suhbatni sizlarga o'qib bermoqchiman, ijozat bersanglar. Marhamat. Davoingiz mutlaqo o'rinsiz, uka.
Biz hamma chora tadbirlarni ko'rdik, lekin hech qanday iloj bo'lmadi. Sizlarga odam nima-yu, kalamush nima? Tajriba uchun ham yorib tashlayverasizlar. Yanglishyapsiz uka. Zotdan keksayib, bemor bo'lib qolgan onaning holidan xabar olmagan farzanddan 1000 marta kalamush afzal. Bu yerga onangizni siz emas, qo'shnilar olib kelishdi. Yurak deyarli urushdan to'xtagan ekan. U kishining kasali meditsinada yurak xafaqoni deb buni Ibn Sinodan ham oldin o'tgan Abu Bakr Rozi ingichka og'riq deb qattiq xafalikdan sodir bo'ladi degan. Ranglari sarg'ayib, oyoq qo'llari uvushib qolgan ekan. Ukol, boshqa dori-darmonlar bilan umrlarini 5 kun cho'zdik. Siz bu borada bir martagina xabar oldingiz xolos. Men u kishi bilan vrat sifatida 3 marta gaplashdim. Juda bamani odam ekanlar. O'zlarini ne holdayu sizdan xavotir olyaptilar. Yolg'izginam tinchmikin, ish qilib omon bo'lsin deb duo qildilar. Ayniqsa jon berish paytasini juda ham ko'p o'yladilar. Yolg'izginamni bir marta ko'rsam edi, armonim yo'q edi deb. Hatto mashina ham yubordim. Kelmadingiz. Ha endi oyning oxiri bo'lsa, bizni savdo ishida plan degan narsa birinchi o'rinda turadi. Ona bilan vidolashishga yarim soatgina vaqt ajrata olmagan qanday tosh yurak farzandsiz? Tavba, plan emish. Keling, vrach. Qo'ying, hammasi o'tib ketdi. Endi o'ligini qachon olishim mumkin? Hech bo'lmasa, onam o'ligini deng. Mayli. Kech soat 5 larda olasiz. Buncha kech? Ko'mishga ulgura olmay qolaman-ku. Keling, vrach, men sizdan iltimos qilaman. Iloji bo'lsa, o'ligini sal vaqtliroq bersanglar, kechgacha qutilib olardim. Qutilib denga. Bir kecha mehmon qilmaysizmi validangizni? Yana gapni aylantirasiz-a? Keling, mana shuni olib qo'yib deng. Men sizni aqlli, fahm farosatli odam desam, haddan tashqari razil odam ekansiz. Keting. Ana birgina adabiy parcha misolida biz mehrning va uning aksi bo'lgan mehrsizlikning guvohiga aylanishimiz mumkin. Biz yaqinlarimizni, ota-onalarimizni vaqtida qadrlashimiz joiz aslida. Vaholanki, mana shunday holatlar ham ba'zi bir insonlarga ta'sir qilmasligi mumkin Rustambek. Hayot bu g'animat, siz o'ylaganchalik uzoq emas. Ana shu qisqa muddatlar ichida yaqinlaringizga, ya'ni bular ota-onangiz, og'aynilaringiz, atrofdagi yaqin insonlaringiz, ularga mehr ulashishga ulgurib qoling. Chunki buning savobi qanchaligini siz tasavvuringizga ham sig'dira olmaysiz. Albatta buni dinimizni bilguvchi insonlarimiz yaxshi bilishadi. Shu xulosa o'rinda fikrlaringizni so'ramoqchi edim. Nima sababdan, qanday qilsak yana o'sha mehr oqibat avvalgidek bo'ladi? Buni tan olish kerak. Mehrli insonlarni avvalgidek ko'p uchratmaymiz. Qisqa va lo'nda xulosaviy fikrlarga o'tamiz. Marhamat. Mehr olish qoidasi aslida birinchi berishdan boshlanadi. Faqat berish orqali siz olishingiz mumkin. Ya'ni siz nimadir berganingizda sizga kirib kelishi uchun yo'lakcha ochasiz-da va qaytish har doim kattaroq bo'ladi. Siz ozgina berganingizda qaytish kattaroq ko'rinishda bo'ladi. Shu narsani unutish kerak emas. Qanchalik atrofimizdagilarga ko'p mehr bersak, biz shunchalik ko'p mehr olamiz. Va yana shu narsani aytmoqchi edimki, bizani mentalitetda ota-onalik juda ham haddan tashqari altruist bo'lib farzandiga o'zini baxshida qilib yashab o'tib ketishadi-da. Men o'zlari uchun ham yashashlarini tavsiya qilardim. Chunki mana shu farzandimni o'qishga kirgizib olay, to'y qilay, uchastka quray, umrligi o'tib, oxir oqibat mehr kutib zor bo'lib, mehriga o'shaning uchun sanatoriyalarga borib, o'zlarini davolab, dam olib o'zlarini sevib yashashsa, unaqa ota-onani farzandlar ham hurmat qilishadi. Bu ongsiz holda bu insonlar hurmatga loyiq, mehrga loyiq degan fikr uyg'onadi. Bizning ongli holatimizdan ko'proq qismini ongsiz holatimiz tashkil qiladi-da. Shuning uchun ota-ona o'zi ko'rsatib berish kerak. Mehrni ham, qanaqa yashashni ham, olishni ham bilish kerak mehrni.
Rahmat fikrlar uchun. Rahim opa, Farida opa xulosa o'rnida. Qisqa balonda. Ota-onadan duo olgan farzandi umri uzoq bo'ladi. Men bir qo'shnimizni bilardim 95-97 liga kirdilar. Ayollari ham 189 liga kirib vafot etishdi. Ota-onani duosini olgan odamlar bular. O'shaning uchun men aytardimki, farzandlarga ota-onasining duosini olgan inson hech qachon qoqilmaydi. Fundament yasaydi o'zi uchun. Farzandlarini oldida ham, el yurtda oldida ham, jamoatda oldida ham tili uzun bo'ladi. Chunki ota-onasining duosini olgan farzand. Rahmat. Rahmat bo'lmar xona. Har bir inson avvalo vatanga mehri, ota-onaga mehri, xalqiga, atrofdagilarga mehri ziyoda bo'lishini istar edik. Rahmat, tashakkur bildiramiz. Aynan mana shu fikrga men ham qo'shilaman va dastur so'ngida birgina misolni men ham keltirib o'tmoqchi edim. Yaqinda onam poytaxtdagi uyimizga tashrif buyurdilar. Mehmonga keldilar. Va vaziyat shunday bo'ldiki, qo'shnilar bilan aloqador bo'lgan qandaydir masala haqida menga murojaat qildilar. Yuqoridagi qo'shning deya savol berdilar va men o'shandagina e'tibor berdim. Uzr, oyim, men tanimayman. Onam mendan ranjidilar. Nega tanimaysan? Nega qo'shnilardan xabardor emassan? Nega qo'shnilar bilan kirdi chiqdi qilmaysan? Qanaqa yashaysizlar sizlar o'zi? Onam kechki paytga kelinlariga shirin bir ovqat qildirdilar u. Podyezddagi hamma qo'shningga tarqatasan dedilar. Shu bahona qo'shnilar orqali tanishib chiqasan dedilar va bu talab to'g'ri qo'yildi deb o'ylayman. Axir qadimda qo'shnilar o'rtasidagi kirdi chiqdi, hattoki o'rtalarida devor bo'lmagan, eshiklar hattoki qulflanmagan. Mana shu birgina detal orqali, birgina shirin so'z orqali, o'zaro munosabatlar orqali mehru muhabbatimiz yanada mustahkamlanib boraveradi. Va unutmang, bu dunyo qaytar dunyo deyishadi. Shu bois mehr ulashishda davom eting, u albatta sizga qaytadi. Mehrli, oqibatli bo'laylik azizlar. Siz gap talk show'sini tomosha qildingiz, omon bo'ling. Rahmat. Rahmat ishtirok uchun. Rahmat hammalarga. Sog' bo'ling. Mehrli insonlarimiz ko'paysin.